Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Mana ro'zani yakuniga bir hafta qolgandan boshlab kechirim so'ramoq va minnatdorman deyish lozim. Shuning uchun men sizdan kechirim so'rayman va boringizga shukr deyman. Bu SMSni uzr so'rab, boringizga shukr demoqchi bo'lgan insonlaringizga jo'nating. Shunchaki ularning borligi uchun va menga ham jo'nating. Agar men ularning qatoriga kirsam. Agar o'zingizga qaytsa, mara sizniki. Xayolingizda yo'q odamlarga ham jo'natib qo'yavering. Zero, ular sizni eslashingiz va ularni yodda saqlayotganingizni sezsin. Allohim tutayotgan ro'zalarimizni va ibodatlarimizni o'z dargohida qabul etsin.